Assalomu alaykum hurmatli buxgalteriya hisobi talabalari. Mana bugun biz sizlar bilan navbatdagi to'g'ri uzoq kutilgan mavzuga to'xtalamiz. Bu ham bo'lsa budjet tashkilotlarida buxgalteriya hisobiga. Biz sizlar bilan aytib o'tdik, budjet hisobi ikki qismdan iborat bo'ladi deganmiz. Birinchisi moliya organlari va g'aznachilik buxgalteriya hisobi o'rganib o'tdik 6 ta mavzuda. Endi 7-chi mavzumiz esa budjet tashkilotlarida buxgalteriya hisobiga to'xtalamiz. Bu mavzu juda ham qiziqarli deb o'ylayman. Sababi bu mavzuni o'zlashtirsanglar kelajakda oliy ta'lim muassasalarida, bog'chalarda, maktablarda va turli xil budjet tashkilotlarida ishlashinglar imkoniyat bo'ladi. Biz bu joyda sizlarga imkon darajasida O'zbekiston Respublikasi Moliya vazirligi tomonidan ishlab chiqilgan bir qancha me'yoriy hujjatlar va hamda eng asosiysi UZASPO programmasini jonli tarzda, onlayn tarzda amaliyot darslarimizga qo'yib ketamiz. Shuning uchun bu mavzuimiz sizlar uchun juda ham muhim deb o'ylayman. Biz bu mavzuda 5 ta savolga to'xtalamiz. Mavzumiz o'tiramiz bilan budjet tashkiloti buxgalteriya hisobini tashkil etish va uning nazariy va uslubiy asoslari. Birinchi savolimizga davlat budjeti g'aznachi ijro sharoitida budjet tashkilotlarida buxgalteriya hisobini tashkil qilish va uning vazifalari nimalardan iborat? Ikkinchi savolimiz esa budjet tashkilotida buxgalteriya hisobining xususiyatlari. Uchinchisi esa buxgalteriya hisobi yuritiladigan hisob reyestri va shakllari. Keyingisi sintetik va huquq qilib aytganda bu shotlar rejasi. Oxirgisi buxgalteriya balansi. Bu birinchi savolga to'xtalamiz. Rejada davlat budjeti ijro sharoitida budjet tashkiloti buxgalteriya hisobini oldiga qo'ygan vazifasi nimalardan iborat? Yana bir karra aytaman. Biz ushbu mavzularni yoritayotganimizda bevosita O'zbekiston Respublikasi Moliya vazirligi tomonidan ishlab chiqilgan va Adliya vazirligi tomonidan imzolangan hujjatlar asosida o'rganyapmiz. Bular budjet kodeksi va hamda budjet tashkiloti buxgalteriya hisobi to'g'risidagi yo'riqnomaga asosan. Budjet o'zi nima? Budjet tashkiloti bu zimmasiga yuklatilgan vazifalarni bajarish bilan bog'liq bo'lgan va o'z faoliyatini amalga oshirish uchun davlat budjetidan mablag' ajratish nazarda tutilgan va bu mablag' moliyalashtirishning asosiy manbai hisoblanadigan davlat tashkilotidir. Ya'ni bu degani davlat tomonidan davlatning ma'lum bir vazifalarini bajaradigan va buning evaziga davlatdan pul oladigan tashkilot budjet tashkiloti deyiladi. Budjet tashkilotini budjet tashkilotida o'rganishimizdan oldin mana yuqorida aytib o'tdik, biz Adliya vazirligida 2010 yil 22 dekabr 2169 bilan ro'yxatga olingan budjet tashkilotlari buxgalteriya hisobi to'g'risidagi yo'riqnomaga asosan o'rganamiz. Birinchi bizni o'rganadigan nizomimiz shu. Ushbu nizomda budjet tashkiloti buxgalteriya hisobiga oid hamma narsa to'liq keltirib o'tilgan. Ikkinchi o'rganadigan narsamiz bu O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligi 2019 iyulida 3170 bilan ro'yxatga olingan O'zbekiston Respublikasi budjet hisobining milliy budjet hisobining standart 12-standart qurilishga oid shartnomalar va keyingisi esa 2009-24-iyulda 3169 bilan ro'yxatga olingan 9-budjet hisobining standart nomoddiy aktivlar. Shu bo'yicha e'tibor bergan bo'lsanglar, bir vaqtda o'zida 2169, ya'ni budjet tashkiloti buxgalteriya hisobi to'g'risidagi yo'riqnoma hamda 2 ta buxgalteriya hisobining standartiga to'xtalamiz. Budjet. Va oxirgisi esa bu juda ham muhim narsa deb bilaman. Budjet tashkiloti buxgalteriya hisobining to'g'risidagi yo'riqnomaga qo'llash bo'yicha metodik ko'rsatma bor. Buni O'zbekiston Respublikasi Moliya vaziri o'rinbosari tomonidan imzolangan va tasdiqlangan ma'lumotga asosan boshlaymiz. Xo'p, ikkinchi savolimiz budjet tashkiloti buxgalteriya xususiyatlari nimalardan iborat? O'zi budjet tashkiloti nima uchun buxgalteriya hisobini qiladi? Bizga ma'lumki, davlat tomonidan olingan pul mablag'larini ishlatish albatta kimdir bo'yiga yuklatish kerak. Bu hammasi budjet tashkilotiga. Budjet tashkiloti bu vaqtda buxgalterga muhtojlik sezadi. Shuning uchun budjet tashkiloti buxgalteriya hisobida bosh buxgalter butun tizimni boshqaradi. Endi shu joyda bilib qo'yishlar kerak. Ikki xil tizim bor. Hozir maktablar avvallar mustaqil bo'lgan, hozir maktablar markazlashgan buxgalteriya bo'lib qolgan. Bu degani rayonlarda. Xuddi shunday oliy ta'lim muassasalarida ham bo'lishi mumkin. Ba'zi bir tashkilotlarda markazlashgan buxgalteriya bo'lishi mumkin. Shuning uchun me'yoriy hujjatlar keltirib o'tilgan yoki markazlashgan yoki alohida degan. Shunga e'tibor berib qo'ying. Markazlashgan degani bu maktablarda tushunishimiz mumkin. Ya'ni budjet tashkilotlarida buni kim boshqaradi desa, albatta budjet tashkilotlarida buxgalteriya hisobiga birinchi javobgar budjet tashkiloti rahbari. Ikkinchisi esa
budjet tashkilotining bosh hisobchisi. Shuning uchun xususiyatlar shundan iboratki, bosh hisobchi va hamda bosh buxgalter buxgalteriyaga oid, ya'ni davlatdan olingan barcha pul mablag'lariga ikkovi shaxs javob beradi. Endi shu joyda bilib qo'yishimiz kerak. Budjet tashkilotlarida ikki xil ko'rinishda pul bo'ladi. Chunki buxgalteriya hisobi ham ikkiga bo'linadi. Birinchisi davlat budjeti, bu ya'ni davlatdan olingan pulga alohida uchot qilinib boriladi. Ikkinchisi esa budjetdan tashqari mablag'lar hisobiga buxgalteriyasi yukladi. Ya'ni hisobotlari ham, hisob kitoblari ham, reyestrlari ham, shotlari ham alohida. Shuning uchun budjet tashkilotlarida o'qiyotgan bo'lsanglar, darslarimizda amaliyot kuzatib borayotgan bo'lsanglar, mavzumuzni budjet mablag'lari va budjetdan tashqari mablag'lar deyapti. Budjet mablag'lari degani bevosita budjetdan olingan pullar, budjetdan tashqari mablag'lar degani o'zi ishlab topgan pullar. Misol tariqasida oliy ta'lim muassasalarida kontraktdan tushgan pullar yoki ijaraga, masalan, bino va ijara inshootlarni ijaraga berish uchun hisobga olingan pullar, bankalarda pulli xizmatlar, maktab muammolari, ota-ona badal pullari, bog'chalarda ham ota-ona badal pullar. Shular budjetdan tashqari mablag' degani. Mana bizning institutimizda ham buxgalteriya hisobi ikki turga bo'lingan. Hatto kafedralar nuqtai nazardan budjetdan oladigan kafedra alohida, budjetdan tashqari mablag'lar hisobiga, ya'ni kontrakt hisobini oladigan ta'lim o'qituvchilar alohida, budjet hisobini oladigan o'qituvchilar alohida uchib turadi. Shuning uchun ikki turga bo'linadi xususiyat. Keyingisi bizga ma'lumki, budjet tashkilotlarida 100%, 2169, ya'ni shunday aytib ketamiz, kelajakda sizlarga ham tushunarli bo'lib, 2169 ga asosan UzASPO programmasi ishlab chiqilgan. Ya'ni siz buxgalteriya hisobini o'rganmoqchi bo'lsangiz, avvalo nazariyasini o'rganganingizdan keyin UzASPO programmasida hamma narsa yuritiladi. Biz faqat UzASPO programmasining bitta notarafi ham bor. To'g'ri? Bu faqat rus tilida yozilib berilgan. Shuning uchun biz buni majbur bo'ldik sizlarga slaydimizga keltirishimizdan. Endi budjet tashkilotlarida buxgalteriya hisobi o'z to'g'riligini yuritayotganda hujjatlar bor bizda. Jami bizda 15 ta mineral order bor. Bittasi misol tariqasida keltirdim. Bu degani nima degani? Bu reyestr hujjatlar shundan iboratki, ushbu mineral order nomi kassa operatsiyalar bo'yicha jamlama qaydnoma. Ya'ni bu kassaga oid hisob kitoblarning hammasi mana shu hujjatda tayyorlab turadi. Ya'ni bu shahar hisob kitobimi, tabellarmi, qaydnomalarni hammasini chiqarib turib, ustiga moloni tikib qo'yadi. Bu yerda prototipda biz kelajakda ko'rib ketamiz buni. Hozirlarga birinchi mavzu bo'lganligi uchun bu masalada to'xtalib ketyapmiz. Ikkinchidan, budjet tashkilotlarida yuqorida aytib o'tdim, ikki xil pul mablag'lari bor. Birinchisi budjetdan olingan pul, ikkinchisi budjetdan tashqari mablag'. Bu pulni olayotganda bizda xarajatlar smetasi degan hujjatlarimiz bor. Ushbu xarajatlar smetasiga asosan biz pul mablag'ini davlatdan olamiz. Ya'ni biz hozir mana tuzayotgan, yuqorida aytib o'tdim, budjet tashkiloti birinchi guruh, ikkinchi guruh va to'rtinchi guruh, uchinchi guruh ko'rsatib beriladi. 3 ta guruhda hisob kitobini qilib, budjet tashkiloti buxgalter, iqtisodchisi yoki buxgalter moliya vazir organlariga beradi. Moliya organlari shunga qarab turib hujjat pul ajratadi. Buni nomi reyestr hisobot shaklida deyiladi. Keyingisi esa budjet tashkilotlarida ish haqini hisob kitob qilayotganda nima ishlatiladi? Yagona tarif koeffitsiyentdan ishlatiladi. Ya'ni xodimlarga ish haqi hisoblaydimi, stipendiya hisoblaydimi, budjetdan tashqari boshqa mablag'lar, ish haqi va unga tenglashgan to'lovlar hisoblaydimi? Hammasini to'lashdan asosiy maqsad yagona tarif setkasiga qarab turib shtat jadvali tuzadi va shunga qarab ish haqi beradi. Keyingisi pul mablag' hisob kitoblarini budjet tashkiloti pul mablag'lari hisob kitob nomoddiy aktivlar, shuningdek boshqa aktivlar majburiyatlarini inventarizatsiya qatnashish va hisob, ya'ni budjet tashkilotlarida buxgalteriya hisobini yuritish asosiy maqsad nima? Bular hisob kitob, pul mablag'lari hammasini to'g'ri va o'z vaqtida aniqlash, kamomatni va to'g'ri uni hisobotlarni yuritish va buni oqibatda inventarizatsiya, ya'ni yo'qlanma o'tkazishdan iborat budjet tashkilotlari. Keyingisi esa moddiy qiymatiga olish uchun berilgan ishonchnomaning hisobini yuritish va to'g'ri. Ya'ni bizga ma'lumki, hozir mana men qaysi sayt ko'rsatyapman, bu soliq sayti. Soliq saytidan biz bevosita e'tibor bergan bo'lsangiz, UzASPOga ulanish qismini ko'rsatib ketadi. UzASPOdan bunga ulayapti. Ya'ni hozirda
hisob kitoblarimizga asosan moddiy qiymatini olish uchun ishonchnomalar to'g'ri 100% elektron ko'rinishga keldi. Chunki elektron ko'rinishda yuritishdan iborat. Keyingi savolga to'xtalamiz. Budjet tashkiloti yuritilgan buxgalteriya hisobi shakllari. O'zi reyestr nima va shakl nima? Ikkovi bir-biriga o'xshash so'z. Bu shakl, bu buxgalteriya hisobining jadvallari, reyestrlar esa maxsus blanklardan iborat bo'lgan hujjatlar. Bularda bizda jam nechta bor? Bizda 15 ta memorandum order bor. Bular 1, 2, 3, 5 e'tibor bersanglar tur yo'q. Bir nima? Kassa operatsiyalari bo'yicha. 2 nima? Budjet mablag'lari harakatga doir jamlama. 3 budjetdan tashqari mablag'lar. Bir tur yo'q. 5 ish haqi stipendiyalar bo'yicha. 6 turli debitor va kreditor. 7 ham yo'q, 8 hisobdor shaxslar bilan hisob kitoblar. 9 asosiy vositalar harakati. 11 10 ham yo'q. 11 oziq-ovqatniki, 12 oziq-ovqatda chiqimi bo'lsa, 12dan keyin 13 material sarflar, 14 yo'q, 15 esa ta'lim bo'lsa otadan badal pullari hisob kitobi. Ya'ni buxgalteriya hisobida yuritiladigan shakllar degani ushbu nomlari keltirilgan hujjatlar to'plami. Biz bularga kelajakda to'xtalib ketamiz. Endi 4-savolga to'xtalamiz. Bu sintetik va analitik hisob reyestr yozuvlar qilish tartibi. Ya'ni bu degani O'zbekiston Respublikasi budjet tashkilotlarida qaysi hisob raqami yuriladi? Bizda hisob raqamlar 25 tadan iborat bo'ladi. Ya'ni 25 ta to'xtaydi. Har bir hisob raqam 2 ga bo'linadi. Sintetik hisob raqam 2 ta raqam va analitik hisob raqam 3 ga bo'linadi. E'tibor beringlar. Sizlar oldingi yuqorida aytib o'taman, kechirasizlar. Buxgalteriya hisobini sizlar 3 ta turini o'rganasizlar deganman. Bu xo'jalik yurti subyektlar, bu 4 xonali shotdan iborat. Ikkinchisi bankda buxgalteriyasi. Bu 20 xonali shotdan iborat. Va budjet tashkiloti buxgalteriyasi esa 2 xona hamda 3 xonadan iborat. 2 xonali sintetik deyiladi. Analitik esa 3 xonadan iborat. E'tibor bergan bo'lsangiz bo'linib ketadi. Misol 01 bo'lsa, asosiy vositalar bo'linib ketadi. 10, 11, 12, 13 va hokazo. Bularning nomi shotlar rejasi. Chunki sintetik shot deganda, yana bir shu joyda aytib qo'yishim kerak. Sintetik va analitikni tarjimasi qanday? Sintetik bu jamlanma degani. Analitik bu tahliliy degani. Shuning uchun 01 ga 10, 11, 12, 13larning summalari yig'iladi demoqchiman. Shuning uchun bular analitik, bular esa sintetik deyiladi. Shotlar rejalashtirish nuqtai nazaridan 5 ta bobga bo'linadi. Shotlar rejasi. Birinchi bob, ikkinchi bob, 3-bob, 4-bob hamda 5-bobdan iborat bo'ladi. Birinchi bob bu nomoliyaviy aktivlar. Ikkinchi bob moliyaviy aktivlar. 3-bob debitor va kreditorlar. 4-bob moliyaviy natijalarni oluvchi shotlar va 5-bob esa balansdan tashqari shotlarga bo'linadi. Shu joyda sizlar bilib qo'yishinglar kerak bo'lgan eng muhim xususiyati bor. Budjet tashkilotlarida debitor va kreditor deb ketyapman, e'tibor beringlar. Balansimizni debitor qismida, aktiv qismida debitorlar turadi, passiv qismida kreditor turadi. To'g'ri? Lekin shotlar bir xil. Shuning uchun bu degani bir vaqt o'zi debitor ham bo'lishi mumkin, shu bir vaqt o'zi kreditor ham bo'lishi mumkin. Shuning uchun bizni xo'jalik subyektdan buxgalteriyadan eng katta farqimiz ham shu. Birinchi farq shotlar rejasida, ikkinchi farqimiz esa balansda shotlarni bir vaqt o'zi ikkita joyda joylashish. Aktivda, ya'ni balans aktivda debitor hisobda aks ettirilishi, ham passivda kreditor hisobda aks ettirilishi. Endi UZASPO programmasida shotlar rejasini keltirib o'tganmiz. Endi birinchi bobda biz nomoliyaviy aktivlar, bular bo'linib ketadi 4 ga. Asosiy vositalar, noishlab chiqarish aktivlar, tovar zaxira va boshqalar. E'tibor bergan bo'lsangiz, shularga mos ravishda biz sizlarga slayd qo'yib ketdik. Keyingisi esa asosiy vositalarning bo'linib ketishini, asosiy vositalarni ko'rasizlar. Mana hisob raqamlar rejasi. E'tibor bergan bo'lsanglar, hisob raqamlarda aktiv va passivlarga iborat bo'ladi. Keyingisi noishlab chiqarish aktivlar. Bu bitta. U ham bo'lsa 0 shotimiz bo'linadi 0.40 ga. Bu yerdan obodonlashtirish bo'ldi. Keyingisi tovar moddiy zaxira 2 ga bo'linadi.
0,5 va 0,6 ga bo'ladi. Mana 0,5 bo'lib qo'yib, 0,6 mana ko'ryapsizlar. 0,5 ham bitta tayyor mahsulot. Bizning xo'jalik subyekti bu narsani aytishlari mumkin 28 u 10. 0,6 bizda 10-shoti deb tushunsak, bu ham bo'linadi. Keyingisi to'xtalib o'tamiz. Bu hisob raqamimiz hammasi aktiv xususiyatlarga ega bo'lgan shotlar. E'tiboringlar uchun katta rahmat.